Hürmetli vatandaşım, bugünkü leksiyamızı başlayımız küçük kaldık, keçirinler. Hazırki dünyanın vaziyeti de İran bile Arabistan'ın otlarında olavatkan ziddiyetler biraz pasaygendek yoki kızgınlık, hararet, örülüp ketken hararetler biraz pasaygendek durdu. Dünyanın başka yerlerdeki vaziyetlerini seliştirganda hazır ketivatkan gap. Cungo'nun iqtisadi meselesi. Cungo'da yanıdan turguzulgan ponksiya yoki pay chek bozorni to'xtatish. Pay to'xtatish ponksiyasining roli. Undan keyingi 15 minut ichida 4 trillion, 12 minut ichida 3 trillion pulning pay chek bozorda parga aylanib ketganligidek masalalar so'zlashiladi. Biz bu leksiyamizni sal burunqi vaqtdan boshlab tayyorladik. Bugungi leksiyamiz vatandoshim Amerika matbuotlari Amerika Cungo'nun baş götürüşüge yardım verip yılanını qo'ynida saqladi dedi mavzuli xabar 1 ayning 6 günü Dovi Torbetida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika matbuotlari Amerika Cungo diplomatik munosabat o'rnatgandan beri Amerika bor kuchi bilan Cungo'ning taraqqiy qilishiga yordam berib, Yamanni yo'lassang eshingga tegidi, tayoq beshingga tegidi degandek ish qildi. Natija Cungo'ning harbiy kengaymichiligi Amerikaning beshiga cho'moq bo'lib tegdi. Amerika Cungo siyosatini tartibga solishi kerak. Reallikni asos qilib, Cungo'ning zo'migar bo'lish qorinitiga butun kuchi bilan taqobil turish kerak. Amerikaning davlat manfaati yo'lini 1 ayning 6 kuni Amerikaning Cungo siyosatidan qayerdan masala chiqdi mavzuliq maqola e'lon qilib, Amerika o'zining qimmat qarashlarini asos qilib, Cungo'ga qaratgan siyosatlarda eg'ir masala saqlanib, kuchaygandan keyingi Cungo'ga nisbatan Amerikani amaliyotga uyg'un bo'lmagan ham xiyolga patirib qo'ydi. Demakchiki Cungo kuchaydi. Cungo kuchaygandan keyin Amerikaning Cungo to'g'risidagi fikrlari yoki ko'z qarashlari amaliyotga uyg'un kelmadi deydi. Shunga bu yerda Cungo'ning kuchayishi va kuchaygandan keyingi Cungo'ning boshqa bir yo'l tutganligi Amerikani bir xiyolga yoki amaliyotga uyg'un kelmaydigan bir xiyolga patirib qo'ydi deydi. Amerika Cungo'ning bosh ko'tarishida rag'batlantiruvchi bo'ldi. Maqolada mundaq ko'rsatildi. 20-asrda Cungo'ning bosh ko'tarishi Amerikaning Cungo siyosati bilan zich ayrivatgili bo'lmaydigan munosabatga ega. 20-asrda yoki hozirda aytganda 21-asrda Cungo'ning bosh ko'tarishi Amerikaning Cungo qaratgan siyosati bilan zich ayrivatgili bo'lmaydigan munosabatga ega. Amerika Cungo munosabatining normallashganligi Amerika Cungo savdosini erkin saynaga elib chiqib, Cungo iqtisodini gullantirishni umid qilgan Deng Xiaopingdek odamlarga ilhom berdi. Mesela Amerika Cungo ikki davlat munosabatining normallashganligi amaliyat, ya'ni Cungo Amerika o'rtasidagi savdo tijoratga normallik elib kelib, Deng Xiaopingga o'xshash odamlarni ümitlendirdi ve onunla ilham berdi.